Demak, barchaga salom, sizlar multiolam kanalidasiz. Texnik sabablarga ko'ra anchadan beri video qilmagan edim. Buning uchun barchangizdan uzr so'rayman. Bugungi video roligimiz esa 2016-yilda chiqqan komediya janriga ega va kattalar uchun mo'jallangan Yomon mushukni yongli multfilmni sharhlab beramiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, oldinda spoilerlar. Yaxshilab o'rnash bo'ling. Biz boshladik. Multfilm yuvinish xonasini ko'rsatishi bilan boshlanadi. Biz hojatxonada o'tirib sigaret chekib kayfini qilayotgan mushukni ko'ramiz. Tashqarida bir erkak esa hojatxonaga kirmasam bo'lmaydi deb mushukdan iltimos qilyapti. Multfilm bosh qahramoni bo'lgan bajahil mushuk Shiryu sigaretni oxirgacha chekib kayfini qilmaguncha unga e'tibor bermaydi. Nihoyat u eshikni ochadi va Shiryuning egasi yugurib ichkariga kiradi. Keyingi sahnada Shiryuning ikki do'sti, Rifki ismli kaptar va Riza ismli kalamush o'zaro chekish paytida ularning hayotida yuz bergan muammolari haqida gaplashishmoqda. Bu orada Shiryu kelib, kechki ziyofat uchun ichimlik olib kelishlarini buyuradi va ishlarni teng taqsimlagandan keyin o'zi baliq olish uchun ketadi. Keyingi sahnada Shiryuning egasi Shiryuni uxlayotganini bilmay, baland ovozda skripka chaladi. Shiryu skripkaning baland ovoziga uyg'onadi va egasiga baqira boshlaydi. Boshqa tomondan uning do'stlaridan biri Blake unga shahardagi yangi qiz mushuk haqida aytayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu Shiryuga u shunchalik maftun ko'rki, uni maqtashga so'z ojizligini aytadi. Shiryu unga o'zini ko'rsatishga qaror qiladi. Blake esa ularni tanishtirmoqchi bo'ladi. Ular uning uyiga yetib kelishganda, u egasi Dennis bilan o'ynayotganini ko'rishadi. Bir muncha vaqt o'tgach, egasi ish bilan ko'chaga chiqqanda, Shiryu va Blake yashirincha uyga kirib, Rajkumar ismli mushuk bilan gaplasha boshlashadi. U qo'rqib sakrab ventilyatorga yopishib oladi va u yerga yiqilib tushadi. Shu payt uning ustiga stol chirog'i tushadi va u o'lib qoladi. Bu orada uning egasi qaytib keladi va xonaga kirib, Rajkumarning o'lganini ko'rib, baqira boshlaydi. Eh, bular romantika qilaman deb hamma yoqda chishib qo'yishdi-ku. Dennis Shiryu Blake'ni ko'radi va ularni qotil deb hisoblaydi. Albatta, bular qotildi, chunki romantika qilaman deb bitta mushukni o'ldirib yuborishdi. Dennis Blake'ga ulkan qaychini uloqtiradi. Qaychi uni teshib yuboradi. Bu voqea joyida vafot etadi. Blake so'nggi so'zlari u do'stiga Shiryuga bu qurbonlik haqida hammaga aytishini so'raydi. G'azablangan Shiryu qochib ketmaydi. Aksincha, u Dennisga hujum qiladi. U unga qattiq zarba beradi va ikkalasi ham derazadan tushib ketishadi. Dennis deyarli vafot etadi, biroq tez yordam guruhi uni qutqarib qolishadi. Boshqa tomondan Rizo va Rifki bir shisha spirtli ichimlikni o'g'irlashmoqchi bo'lishadi, lekin ular uddalay olishmaydi. Sichqoncha katta shishani ko'tarish uchun juda kichkinalik qiladi-da. Shunga qaramay u ichimlikni olib qochmoqchi bo'ladi va pastga qulaydi. Shu payt Rifki uni qutqaradi. Uyga ketayotib ichimlik olib kelishmayotgani uchun Shiryudan tanbeh olishlarini o'ylab asabiylashishadi. Rifki Rizona kichkinaligi va bir shisha ichimlikni ololmagani uchun uni masxara qiladi. Bu orada mushukcha Taku ko'cha bo'ylab Shiryuni qidirib yuribdi. U o'zini Shiryuni o'g'li deb hisoblaydi. Oxir-oqibat Taku uni topadi, lekin Shiryu uni o'g'li deb tan olmaydi va uni tashlab ketadi. Eh, bu go'dakkina endigina otasini topsa-yu, otasi uni tan olmasa, bu alam qilsa kerak-da. Bu orada Shiryu uyga qaytayotganda bir uy derazasida bir nechta baliqni ko'radi va ichkariga sakrab tushadi. Lekin kampir uni baliqlarni o'g'irlayotganini payqaydi. Lekin u juda qariligi uchun uni o'g'irlashdan to'xtata olmaydi. U baliqni uyga olib boradi. Keyin u bir shisha ichimlik olib kelish uchun ichkariga kiradi, chunki Rifki va Rizo ichimlik olib kelishmagan. Shu payt Taku uning uyiga yashirincha kirib,
özünü Rizo va Rifkiga Shiryoning o'g'liman deb tanishtiradi. Eh, qitmir, mushukcha yomon ekan-ku bu. Ular kichkina Shiryoni ko'rishdan juda xursand bo'lishadi va tezda u bilan do'stlashishadi. Shiryo ichkarida. Egasi unga ovqat va ichimlik bermagani uchun baqiradi. Shu payt kampir eshikni taqillatib, uning baliqlarini o'g'irlagani uchun uni qarg'aydi. Buni bilgan Shiryoning egasi uni uydan haydashiga majbur bo'ladi va u uydagi barcha eshiklarni yopadi. Shu bilan birga u uyga yaqinlashmasligi uchun barcha kirish joylariga yog'och qoqib chiqadi. Boshqa tomondan Shiryo Takoni ko'rib g'azablanadi. Jahl ustida u Takoni so'kib darhol chiqib ketishini so'raydi. Bu orada egasi kichkinaligiga u bilan birga tushgan rasmini uydan tashqariga uloqtiradi. Shiryo singan fotoramkaga e'tibor beradi va u uni oladi. Unga o'zining yoshligini ko'radi. To'satdan u ko'chada ikki it go'zal mushukni qo'llashayotganini ko'radi. Shiryo qahramondek u yerga borib ularni qattiq kaltaklaydi. Ibi mushuk borib itlarni kaltaklaydi. Ibi sharmanda qubi. Güzel mushuk Shiryoga noz qarashma qila boshlaydi. Uning ismi Mishka. U Shiryoning jasurligidan hayratda qoladi. Keyingi sahnada Denisni jonlantirishadi va u qasos olish uchun telbalarcha Shiryoni qidira boshlaydi. Boshqa tomondan esa Shiryo va Mishka sevishishyapti. Va ular keyingi uchrashuv rejasini shirin oy nuri ustida rejalashtirishmoqda. Denis har qanday holatda ham Shiryoni o'ldirish uchun telbalarcha haydashni davom etadi. Keyin Shiryo Mishkiga sovg'a olish uchun do'konga boradi. U bir shisha sharob so'raydi, lekin sotuvchi uni oldingi qarzi uchun haqoratlayapti. Do'kon egasi uni so'kib do'kondan haydab chiqaradi. Shiryo jahl bilan chiqib ketadi, lekin ketayotganda u sotuvchidan nima olishini maslahat berasiz deb so'raydi. Va sotuvchi unga atirgul sovg'a qilishni maslahat beradi. Shiryo atirgul izlab chiqib ketadi. U butun bozorni aylanib gul qidiradi, lekin topa olmaydi. Nihoyat qo'y go'shti do'konidan atirgul topib, hammasini o'g'irlab ketadi. Nima? Qo'y go'shti do'konidan atirgul topadi? Ha? Bu g'alati-ku. Keyingi sahnada Tako uzoq vaqtdan beri hech narsa yemagani uchun ovqat qidirmoqda. Ayni paytda er-xotin axlat qutisidan kichkina Takoni topishadi. Qiz yoqimli va kichkina Takoni suratga olishni boshlaydi. Bu vaqtda bola ovqat yeyotgan edi. Tako unga achinarli ko'zlari bilan tikiladi. Qiz Takoni ko'rib, boladan ovqatni tortib oladi va uni kichkina Takoga beradi. Shu payt Shiryo kaltaklagan. Itlar o'tib ketishadi va Shiryoning kuchli va qo'polligi haqida gapirishadi. Tako ularni eshitib, ularga ergashishni boshlaydi. To'satdan Denis yo'l o'rtasiga Takoni ko'rib qoladi va uni Shiryo deb o'ylaydi. Chunki ular pashta bir xil edi. Denis tez yordam mashinasini uning ustiga haydab, uni o'ldirmoqchi bo'ladi, lekin u qochib qoladi. G'azablangan Denis o'tib ketayotgan itlarni ura boshlaydi va ulardan Shiryo haqida so'raydi. Ulardan biri Shiryo haqida bilishini aytadi. Boshqa sahnada esa Shiryo Mishkani hayratga qoldirish uchun repetitsiya qilmoqda. Bu orada Mishka keladi va ular romantik tarzda gaplasha boshlaydilar. Mishka atirgullarni hidlab tashlab yuboradi. Menimcha bu atirgullardan go'sht hidi kelgan bo'lsa kerak. Chunki bu atirgullardan Shiryo qo'y do'konidan o'g'irlagan edi-ku. Kutilmaganda itlari va Denis ularga hujum qilib, ularni bog'lashadi. Aqldan ozgan Denis ularni elektr toki bilan o'ldirmoqchi bo'ladi, lekin yosh Tako uni to'xtatadi. Tako ularni ozod qiladi va Shiryo darhol Denisga hujum qiladi. U yaqin atrofdagi gaz balonini olib, Denisni urib yuboradi. U to'g'ridan-to'g'ri axlat qutisiga borib tushadi. Keyin u ikki itni ham uni orqasidan uloqtiradi. Axlat tashuvchilar Denisni axlat mashinasiga ortishadi, lekin Denis avvalgidek omon qoladi va ularga hujum qilib, axlat mashinasidan chiqadi. Boshqa sahnada Tako yana bir bor Shiryo uning otasi ekanligini aytadi, lekin Shiryo yana buni rad etadi. Mishka ularni eshitadi va Takoni tarafini olishga qaror qiladi.
Bundan tashqari Tako onasining ismi Mimoza ekanligi va u vafot etganini aytadi. Shirio onasining kichkina ko'zlarini eslaydi, lekin baribir Takoni o'g'liligini tan olmaydi. Mishka ota va o'g'il o'rtasida munosabatlarni yaxshilashga harakat qiladi, lekin Shirio yo'q deb turadi. Biroq Mishka uni ishontiradi va Shirio uni o'g'li sifatida qabul qiladi. Keyingi sahnada agar u Shirioni o'g'li bo'lmoqchi bo'lsa, Shiro unga ovqat va aroq olib kelasan deb shart qo'yadi. Shiro toza alkash ekan-ku. Tako o'zining yoqimli kichkina yuzi bilan do'kon egasini mahliyo qiladi va do'kon egasi unga aytgan narsalarni beradi. Shu paytda Denis u yerga kelib uni o'g'irlab ketadi. Shirio u Takoni yuk mashinasida olib ketayotganini ko'radi va o'g'lini qutqarish uchun jahl bilan uni tomonga sakraydi. U yuk mashinasini ta'qib qila boshlaydi, lekin Denis jinnilik bilan haydayotgani uchun unga yeta olmaydi. Biroq u pitsa yetkazib beruvchi bolani duxini olib qo'yadi va u yuk mashinasi orqasidan borishga majbur qiladi. Nihoyat u yuk mashinasiga yetib, Takoni olib chiqishga harakat qiladi. Tako ham Denisga hujum qila boshlaydi. Shu sababli yuk mashinasini boshqaruvni yo'qotib, daryoga uchib ketadi. Lekin yuk mashinasi daryoga tushishidan oldin Shirio o'zini qurbon qilib, Takoni yuk mashinasidan chiqaradi. Shirio suvdan chiqmoqchi bo'lganida Denis uni tortadi. Shirio Denisning og'ziga shishani solib, pastga urib yuboradi. Keyin u daryodan chiqib, hammalari pitsa yetkazib beruvchi bola yordamida uyga ketishadi. Boshqa sahnada esa Mishka Shirioni kutayotgan edi, lekin uy egasi bo'lgan kampir kelib, unga suv sepib uni haydaydi. Biroz vaqt o'tgach, Shirio va Tako uyga yetib kelishadi va Mishkani qidira boshlashadilar. Lekin u yo'q edi. Ular kampirning uyining atrofida o'tkir po'lat simlar o'tkazilganligi va mushuklar boshqa tomonga kira olmasligini ko'rishadi. Politsiya suvdan Denis jasadini olib chiqishga harakat qiladi. Lekin uni tortib olish paytida kran ilgagi elektr simlariga tegib va kuchli tok urishi natijasida u yana jonlanadi. Bu Denis deganlarda o'lmas kashi ekan-ku. Va multfilmning birinchi qismi shu yerda o'z yakuniga yetadi. Ikkinchi qismni ham biz sharhlab o'tganmiz. Uni ko'rish uchun belgilangan kommentariyada yoki opsiyaniga kirib bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Hozircha xayr, salomat bo'ling.